Davlatimiz rahbarining tibbiyot xodimlari bilan bo'lib o'tadigan ochiq muloqotiga tayyorgarlik jarayonlari qizg'in. O'zbekiston tibbiyoti inson qadri uchun ayni mavzudagi uchrashuvga yo'llanayotgan murojaatlar sog'liqni saqlash sohasining barcha yo'nalishlarini qamrab olmoqda. E'tiborlisi, shu kunga qadar kelib tushgan 2000 dan ziyod murojaatlarning 74% o'z yechimini topgan. Qolganlari esa ijro jarayonida. 12.95 raqamlar qisqa, biroq bu yerga kelib tushayotgan murojaatlar ko'lami keng. Davlat rahbari sog'liqni saqlash sohasini rivojlantirish yo'llarini soha xodimlari bilan birga muhokama qiladigan fursat yaqinlashmoqda. Kol markaz soat 8 dan 20 ga qadar savollar, takliflarni qabul qilish bilan band. O'tgan dasturlarimizda 12.95 qisqa raqamlariga 20 dekabr holatiga ko'ra 1500 dan oshiq murojaatlar kelib tushgani haqida xabar qilgan edik. Bugun esa bu ko'rsatkich 2600 dan oshmoqda. Demak, birlamchi tibbiy yordam, tez tibbiy yordam hamda ixtisoslashtirilgan markazlar faoliyatiga oid savollar hamda takliflar qatorida farmatsevtika sohasini rivojlantirishga qaratilgan masalalar va takliflar ham ko'paygani qayd etilgan. Farmatsevtika bo'yicha 50 ta murojaat hal etildi va 9 ta murojaat taklif sifatida qoldirildi. Murojaatlarimiz asosan tadbirkorlik faoliyatini litsenziyalash bo'yicha, dori vositalari, tibbiy buyumlarni, tibbiy texnikani davlat ro'yxatidan o'tkazish bo'yicha, tibbiy buyumlarni sertifikatlashtirish bo'yicha, oliy ma'lumotga ega bo'lgan tibbiyot xodimlariga dorixona ochish uchun litsenziya berish bo'yicha murojaatlar keldi. Bugungi kunda mamlakatimizda farmatsevtika mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi 215 ta mahalliy korxona faoliyat yuritmoqda. Soha tadbirkorlaridan kol markazga tushayotgan takliflar qaysidir darajada tarmoqni rivojlantirishga hissa qo'shishi kutilyapti. Birinchidan, dori vositalarining reklamasi bo'yicha. Men o'ylaymanki, buni hozir yana qayta ko'rib chiqish kerak takliflar. Oldin albatta reklama televiziya orqali berilishi uchun bu sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan, mutaxassislar tomonidan ko'rib chiqilib, tavsiyalar beriladi. Keyingi savollarimiz esa mana registratsiya bo'yicha, demak dori vositalarini qayd etish bo'yicha hozir bizda yangi nizom mutasaddi tashkilotlar bilan kelishildi. Mana shu ochiq qolayotgan savollar shu nizomda ko'rib chiqilgan. Yaqin kunlarda bu tasdiqlangan Vazirlar Mahkamasi tomonidan bu masalalar ham hal qilinadi. Mana uchinchi asosiy masalalardan bittasi respublikamizda giyohvandlik vositalari hamda kuchli ta'sir psixotrop moddalar, kuchli ta'sir etuvchi moddalarni notibbiy maqsadda qo'llanishni oldinga olishga qaratilgan savollar. Masalan, qonunchilikda ozgina bo'sh joylar bor edi. Bu mana yaqinda bu Jinoyat kodeksining 186 va 251 moddalari bilan bu to'ldirildi. Dori vositalarini ishlab chiqishga qaratilgan klinik tadqiqotlar, farmakologik nazorat, murakkab turdagi dori vositalari va tibbiy texnikani ishlab chiqarishni mahalliylashtirishni jadallashtirish, sohani kadrlar bilan ta'minlash masalalari takomillashuvini talab qilayotgani murojaatlarda o'z aksini topmoqda. Avvalambor Prezidentimiz tarafidan ilgari surilgan va tashkil etilishi kutilayotgan sog'liqni saqlash yo'nalishidagi shu muloqot bizni juda ham quvontirdi. Muloqotga biz asosiy ikkita taklifimiz bilan qatnashmoqchimiz. Birinchi taklifimiz shundan iboratki, mahalliy korxonalarga o'sha dori vositalarini ro'yxatdan o'tkazishni yanada soddalashtirish. Bu borada Prezidentimizning tegishli farmonlari imzolangan. Lekin mana olib qaraydigan bo'lsak, buni o'sha agentlik tomonidan bugungi kunda yo'lga qo'yilishi va o'sha dori vositasini soddalashtirilgan tartibda ro'yxatdan o'tkazib, buni xalqqa tezroq yetkazib berish juda ham bir asosiy masala deb o'ylayman. Korxona sifatidagi asosiy vazifamiz o'sha import qilinayotgan dori vositalarini O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarish. Buning uchun hamma imkoniyatimiz ham bor, salohiyatimiz ham yetarli. Faqatgina o'sha bugungi kunda qonunchiligiga kerak bo'lgan, tegishli bo'lgan o'zgartirishlar kiritilsa, o'sha jahon standartlariga maksimal darajada yaqinlashtirilgan holatda ro'yxatdan o'tkazish tizimini soddalashtirib beriladigan bo'lsa, ma'lumki mahalliy korxonalar bu dorini tezroq ishlab chiqarish yo'liga qo'ya oladi. Ikkinchi asosiy masalamiz mahalliy ishlab chiqaruvchilarni jahon standartlariga olib chiqish. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan ularni reglamenti bo'yicha ishlab, o'sha ishlab chiqarayotgan korxonadagi mahsulotlarni o'sha reglamentga, jahon sog'liqni saqlash standartlari reglamentiga olib chiqish kerak. Bu nimani beradi? Iqtisodiyotimiz uchun ham eng kerak bo'lgan eksport salohiyatini beradi. Sanitariya epidemiologiya xizmati, onalik va bolalikni muhofaza qilish, ijtimoiy himoya, xususiy tibbiyot, soha xodimlari malakasini oshirish borasidagi takliflar ham 12.95 qisqa raqamiga murojaatlarning negizini tashkil qilmoqda.